Assalomu alaykum. UzReport TV telekanalida 7:24 yangiliklar dasturi studiyada boshlovchi Aziza Ro'zmuradova. Avval xabar berganimizdek, Germaniyaning Gamburg shahrida boks bo'yicha jahon chempionati davom etmoqda. Unda kuchlilar saralanmoqda. 29 avgust kuni chorak final bahslari start oldi. Unda o'zbekistonlik bokschilar ushbu bosqichdagi janglarni o'tkazishdi. Natijalar bilan hozirgi lavhamizda tanishishingiz mumkin. Chorak final janglarini hamyurtlarimiz orasida birinchi bo'lib 49 kg vazn toifasida ishtirok etayotgan Hasanboy Do'smatov boshlab berdi. Ushbu bosqichda hindistonlik Amitga qarshi ringga ko'tarilgan Hasanboy Do'smatov murosasiz o'tgan jangni 5-0 hisobidagi ustunlik bilan o'z foydasiga hal etdi va bokschilarimiz orasida birinchi bo'lib yarim final yo'llanmasiga ega bo'ldi. Hasanboy Do'smatovning yarim finaldagi raqibi kolumbiyalik Martinez Rivas bo'ladi. Hasanboy Do'smatov! Ikkinchi bo'lib ringga yana bir andijonlik bokschi Iqboljon Xoldorov ko'tarildi. 64 kg bo'lgan vaznda harakat qiluvchi bokschimizning raqibi mezbonlar vakili Artyom Xarachunyan bo'ldi. Xoldorov jang davomida raqibini bir necha bor qiyin holatga tushirib qo'ydi. Bir holatda hakam Xarachunyanga nisbatan hisobni ochishga ham majbur bo'ldi. Yakunda Iqboljon Xoldorov musobaqa yarim finaliga yo'l olgan ikkinchi O'zbekiston vakiliga aylandi. 75 kg bo'lgan vazn toifasida jang olib boruvchi hamyurtimiz Isroil Madrimov chorak finalda amerikalik Troy Isliga qarshi ringga ko'tarildi va dastlabki raunddayoq tashabbusni o'z tomoniga og'dira oldi. Bu ustunlik jang so'ngiga qadar sportchimiz tomonida bo'ldi. Raqib yo'llagan sanoqli zarbalar Madrimovning himoyasiga kelib tushdi. Lekin jang yakunlanganidan so'ng hakamlarning qarori boshqacharoq bo'ldi va 3-2 hisobda amerikalik bokschining g'alabasi qayd etildi. Yana bir jangda 91 kg bo'lgan vazn toifasida O'zbekiston delegatsiyasining eng yosh a'zosi Sanjar Tursunov gollandiyalik Roy Corvinga qarshi ringga chiqdi va juda ishonchli boks ko'rsatdi. Uning har bir raundda yo'llagan zarbalari raqibiga aniq yetib bordi. Hal qiluvchi 3-chi raundda faollikni 2 barobarga oshirgan hamyurtimiz oxir-oqibat o'z maqsadiga erishdi va yakunda 4-1 hisobida bellashuvda zafar quchib, yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Chunki bu yosh avlod va hamyurtlarimiz orasida 5-chi bo'lib ringga 52 kg bo'lgan vazn toifasidagi vakilimiz Jasurbek Latipov ko'tarildi. Uning kolumbiyalik Saver Avillaga qarshi o'tkazgan jangi kunning eng murosasiz janglaridan biri bo'ldi. To'qnashuvda ustunlik goh u bokschida, goh bunisida bo'lib turdi. So'nggi raundda bir necha zarbalar seriyasini amalga oshira olgan Latipov jahon chempionati yarim finalga chiqishiga munosib ekanligini isbotladi. Hakamlarning to'rttasi hamyurtimizning g'alabasini qayd etdi va yurtdoshimiz o'z maqsadiga erishdi. Jasurbek Latipov, Saver Avilla, 4-1 O'zbekiston Solik bokschi yarim finalda. Latipov jang g'olibi yarim final. Tabriklaymiz. Boks bo'yicha jahon chempionati bahslari davomida 60 kg bo'lgan vaznda harakat qiladigan Elnur Abduraimov ham o'z chorak final jangini o'tkazdi. Gruziyalik Otar Eranasyanga qarshi kurash olib borgan bokschimiz ringda munosib harakat qildi. Raqibning jang uchun tanlagan murakkab taktikasi oxir-oqibat o'z samarasini berdi va Abduraimov jahon chempionatidagi ishtirokini chorak finalda to'xtatadigan bo'ldi. 69 kg vazn toifasida harakat qiluvchi Shahram G'iyosovda o'zbekistonlik bokschilarning yarim finaldagi 5-chi ishtirokchisi bo'lish imkoni mavjud edi. Bu imkoniyatdan sportchimiz o'z o'rnida foydalandi va chorak finaldagi raqibi angliyalik Pet McCormickka 3 raund davomida tinimsiz zarbalar yo'llay oldi. Buni jang so'ngida hakamlar o'z qarorlari bilan qayd etib qo'yishdi. Shahram G'iyosov, Pet McCormick 5-0. Bokschilarimizning Gamburg ringlaridagi muvaffaqiyati davom etadi. Irodali mart yigitlar tomonidan qo'lga kiritilyapti. 81 kg bo'lgan vazn toifasida O'zbekiston terma jamoasining yana bir yetakchi bokschisi Rio Olimpiadasining kumush medal sohibi Bektemir Meliqo'ziyev Yerik Aljanovga qarshi ringga ko'tarildi. Yashirin final sifatida qayd etilgan ushbu jang chindan ham o'z tarifiga mos ravishda murosasiz o'tdi. Garchi bokschilar yo'llagan zarbalar soni deyarli teng bo'lgan bo'lsa-da Bektemir Meliqo'ziyevning harakatlari aniqroq chiqdi va yakunda hamyurtimiz 3-2 hisobda g'alaba qozonib, yarim final yo'llanmasiga ega bo'ldi. Gamburgda boks bo'yicha jahon chempionati chorak finali bahslarida o'zbekistonlik bokschilardan so'nggi bo'lib ringga Bahodir Jalolov ko'tarildi. +91 kg ishtirok etuvchi 21 yoshli bokschimizning bu jangdagi raqibi qozog'istonlik Kamchibek Konkabayev bo'ldi. 3 raund davomida bokschilar teng harakat qilishdi. Jang yakunida hakamlar Konkabayevning g'alabasini qayd etishdi. Shu tariqa O'zbekiston terma jamoasi a'zolaridan 6 nafari yarim finalga yo'l oldi. Eslatib o'tamiz, Gamburgda bo'lib o'tayotgan jahon chempionatining yarim final janglari 31 avgust kuni boshlanadi.
Prezidentning 2016-yil 22-noyabrdagi 2017-2020-yillarda shaharlarda arzon ko'p kvartirali uylarni qurish va rekonstruksiya qilish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori vazifalarini bajarishda ipoteka bank aksiyadorlik tijorat ipoteka banki faollik ko'rsatmoqda. Xususan moliya muassasasi kvartiralarni sotib olish uchun boshlang'ich badal summasini shakllantirishda aholiga qulayliklar yaratish maqsadida imkoniyat yutuqli omonatini joriy etgan. Ushbu omonat turining navbatdagi yutuqli tiraji 28-avgust kuni Toshkent viloyatining 4 tumani o'rtasida o'tkazildi. Toshkent viloyatida o'tkazilgan yutuqli tirajda arzon uylar uchun birinchi badalni topshirgan 223 nafar omonatchi ishtirok etdi. Jarayonni esa hakamlar hayati kuzatib bordi. Avvaliga omonatchilar guvohligida muhrlangan konvert ochilib, undan Toshkent viloyati omonatchilari uchun ajratilgan 48 ta yutuq ro'yxati hamda raqamlari 4 ta lotga joylandi. Barcha jarayonlar ochiq va oshkora o'tish uchun omonatchilarning bevosita ishtiroki ta'minlandi. Ipoteka Bank Toshkent viloyat filiallari tomonidan imkoniyat nomli omonat tirajlarimizdan o'tkazibmiz. Imkoniyat omonat tirajimizda bugungi kunda 223 ta ishtirokchi ishtirok etyapti. Bundan jami 48 ta yutuqlarimiz qo'yilgan. Bundan 47 tasi maishiy texnika vositalari hamda bir don super yutug'imiz bor, Spark avtomobili qo'yilgan. Yutuqli tiraj lotlarda mamlakatimizda ishlab chiqarilgan televizor, muzlatkich, konditsioner kabi maishiy texnika buyumlari, qolaversa, super yutuq Spark avtomashinasi o'ynaldi. Tirajga start berilgach, raqamlar ketma-ket aniqlandi va g'oliblar nomi ekranda ko'rsatildi. Buni kuzatib borgan tiraj ishtirokchilari katta hayajonda o'ziga tegishli bo'lgan raqamning chiqishini intizorlik bilan kutishdi va nihoyat omonatchilar orasidan taklif etilgan qizaloq Spark avtomobili lotini tanlab berdi. Bu esa ishtirokchilarning yanada ko'proq hayajoniga sabab bo'ldi. Omonatchilar orasidan raqamli lotlarni tanlab berish uchun sahnaga chiqqanlar ketma-ket bir raqamini e'lon qilishganida ekranda g'olibning nomi ma'lum bo'ldi. Super yutuq esa Sharofat Talipovaga nasib etdi. Spark avtomobili g'olibiga maxsus sertifikat topshirildi. Men o'zi Chirchiq shahridagi 15-umumiy o'rta ta'lim maktabi rus tili fani o'qituvchisiman. 3 ta farzandim bor. Oilam bilan mana mashinamiz yo'q edi, mashinali bo'ldik. Yagona bo'lgan Spark avtomobil mashinasini egalladim, ya'ni yutib oldim. Bundan albatta xursandman, hayajonlarim bir dunyo. Hamma niyat qildi, hamma ishondi. O'zim niyat bilan keluvdim. Mana shu o'yinni tashkil etgan ipoteka bank xodimlariga, rahbariyatiga, o'tkazayotgan hozirgi barcha jamoasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ma'lumot o'rnida mazkur yutuqli tirajlar respublika bo'yicha 14 ta hududda o'tkazilib, unda 476 ta maishiy texnika va 14 ta Spark avtomobili 5535 ta omonatchi orasidan omadli ishtirokchilarga nasib etdi. Kuni kecha Kitob olami ma'naviy ma'rifiy savdo majmuasida yozuvchi Abdukamol Rahmonovning Quzg'unlar hamlasi asari taqdimoti bo'lib o'tdi. Muallif mazkur tarixiy badiiy qissasi orqali 2-chi jahon urushi davrida bo'lib o'tgan jarayonlarga huquqiy baho bergan. Taqdimotda ishtirok etgan muxbirimiz bu haqda batafsil hikoya qiladi. Ma'rifiy markazda har 2 haftada bir marotaba yangi asarlar taqdimoti o'tkaziladi. Navbatdagi asar ham kitobxonlar tomonidan iliq kutib olindi. Unda muallif taniqli davlat va jamoat arbobi Bekdosh Rahimovning bosib o'tgan hayot yo'lini o'ziga xos uslubda qalamga olgan. Xalqimizning mustamlakachilik yillarida boshdan kechirgan fojiali voqealar bir inson qismati misolida keltirib o'tilgan. Bu mavzu albatta dolzarb, chunki O'zbekistonni tarixi aks etgan. Men o'ylaymanki, bu kitob o'sha bugungi yoshlarga, o'sha birinchidan o'tmishni bilishga ikkinchidan ularning hayoti bularga ibrat bo'lishga xizmat qiladi deb o'ylayman. Kitob Turon Zamin Ziyo nashriyotida chop etildi. Hozircha 1000 nusxada nashr etilgan asarni talabga qarab yana nashr etish rejalashtirilmoqda. Mana shu buyuk bizlarda bobolarimiz, momolarimiz bor. Masalan, Bibi xonimni bir yaratsam degan misol meni bir niyatim bor, a? Chunki Bibi xonim ham bir buyuk shaxs bo'lganda, o'sha Amir Temurning yonida yurib, o'sha Mirzo Ulug'bekni tarbiyasida juda katta kishining o'rni bor. Bundan tashqari, 12-chi asrlarda yashab ijod qilgan Burxoniddin Marg'unoniy haqida bir kitob yozsam degan bir orzuim bor. Agar shunga yetsam, o'zimni baxtiyor deb his qilaman. Abdukamol Rahmonov yozuvchilar uyushmasi a'zosi. U 4 ta badiiy, 15 ta ilmiy va publitsistik adabiyot, 300 dan ortiq badiiy, ilmiy va ilmiy publitsistik maqolalar muallifidir. Qolaversa Abdukamol Rahmonov Chinor, Sajdagohim kabi she'r va hikoyalar to'plami, Inson huquqlari va dastlabki tergov, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti saylovi to'g'risidagi asosiy tushunchalar kabi ilmiy publitsist hamda she'riy kitoblar muallif hamdir. Bundan tashqari uning tahriri ostida 15 dan ziyod kitoblar chop etilgan.
Hech shubha yo'qki, mustaqillik, ozod va obod yurtimizda istiqomat qilayotgan har bir fuqaroning qalbida shodlik, faxr, iftixor tuyg'ularini uyg'otadi. Istiqlol bayrami oldidan fidoying bo'lganmiz seni O'zbekiston shiori ostida o'tkazilayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar ham aynan tinchligimizni qadriga yetish, yurtdoshlarimizga xush kayfiyat ulashishga qaratilgan. Aynan shunday tadbirlardan biri poytaxtimizdagi Versal tantanalari majmuasida bo'lib o'tdi. Mamlakatimizda aholi farovonligini oshirish, ayniqsa o'zgalar ko'magiga muhtoj, kam ta'minlangan oilalar va jismoniy imkoniyati cheklangan insonlar uchun munosib turmush sharoitini yaratish, ularning emin-erkin yashashi, iste'dod va imkoniyatlarini yuzaga chiqarishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shu kunlarda poytaxtimizning barcha tumanlarida qizg'in davom etayotgan Mustaqillik va Muborak Qurbon hayiti oldi tadbirlari esa ularning ko'nglini tog'dek ko'tarmoqda. Bu galgi hech kim mehr va e'tibordan chetda qolmasin nomli xayriya tadbiri ham Toshkent shahar hokimiyati, Nuroniy jamg'armasi, Mahalla xayriya jamoat fondi, Toshkent shahar bo'limi hamkorligida tashkil etilgan bo'lib, unda ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalardan 500 dan ortiq hamyurtlarimiz ishtirok etdi. Tadbirda uy-joyga muhtoj 37 nafar oilaga imtiyozli ravishda Sergeli tumanida qurilgan arzon uy-joylar ajratilishi va ularning boshlang'ich to'lovi davlat tomonidan ta'minlanishi ta'kidlandi. Xuddi shunday imtiyozga ega bo'lgan Olmasoy Tojiboyeva ham o'z quvonchini ko'ngliga sig'dira olmadi. Yurtboshimiz mana farzandlarimiz sharoitini ko'rib, kam ta'minlanganligimizni ko'rib, birinchi to'lovni to'lab bizga uy qilib beryaptilar, yashashga sharoit qilib beryaptilar. Bundan biz juda ham minnatdormiz. Bolalar mamuni eshitib juda ham xursand bo'lishdi. Sevinch ko'z yoshlari. Xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yilida bu ezgu ishlar chin ma'noda yurtdoshlarimiz qalbiga liqlik ulashmoqda. Bayram dasturi elimiz suygan san'atkorlarimiz ishtirokida yanada ko'tarinki ruhda o'tdi. Mehmonlar uchun yozilgan bayram dasturxoni chin ma'noda xalqning birdamligini mustahkamlashga xizmat qildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yig'ilganlarning ko'tarinki kayfiyati raqslarga ulanib ketdi. Ularga tashkilotchilar tomonidan esdalik sovg'alari taqdim etildi. Ma'lumot o'rnida aytishimiz mumkinki, xuddi shunday tadbirlar shahrimizning 11 ta tumanida tashkil etilgan bo'lib, ularga jami 6000 ga yaqin ijtimoiy himoyaga muhtoj kishilar etilgan. Texaslik Arlan Gonsales kelishning orqa hovlisiga ikkita alligator suzib keldi. Uy egasining so'zlariga ko'ra, uy devorlari deyarli butunlay suv ostida qoldi. Hech narsadan xabari yo'q timsohlarni Gonsales videoga olib internetga joylashtirdi. Jonivorlar qanday qilib va qayerdan kelgani noma'lum. Harvey to'foni Texas shtatiga katta talofat yetkazdi. Uning oqibatida kamida 9 kishi halok bo'ldi, minglab odamlar o'z uylarini tashlab chiqishga majbur bo'lishdi. Houston shahrida hayot butunlay to'xtab qoldi. Tog' qoploni yoki ilvers mushuksimonlar oilasiga mansub va Markaziy Osiyo tog'larida yashovchi xushqomat jonivordir. Hozirgi paytda ularning soni nihoyatda kamayib ketgani sabab, ularga yo'qolib ketayotgan tur sifatida qaralmoqda. Lekin yaqinda ilversda porloq kelajak umidi paydo bo'ldi. Qirg'izistonda tog' qoplonini saqlab qolishga bag'ishlangan xalqaro forum o'tkazildi. Unda ishtirok etish uchun ushbu jonivor yashaydigan 12 ta mamlakatdan delegatsiyalar tashrif buyurdi. Mamlakat prezidenti Almazbek Atambayev qirg'iz xalqi uchun ilvers ilohiy jonivor ekanligini aytdi. Мы все-таки нашли компромисс и запустили. Biz oxir-oqibat ilojini topib, global ekologik jamg'armaning moddiy ko'magida tog' qoplonini saqlab qolish, uning landshaft hududlari va ekotizimini asrash bo'yicha multi-mamlakat kompleks loyihasini boshladik. Agar kelisha olsak, global ekologik jamg'arma bizni qo'llashga tayyor. Ushbu loyiha Arialning barcha 12 mamlakatida tog' qoploni va uning yuqori tog' ekotizimini asrab qolish bo'yicha olib borilayotgan sa'y-harakatlarni birlashtiradi. 2013-yilda ilvirslarni saqlab qolishga bag'ishlangan birinchi butunjahon forum o'tkazilgandi. O'shandan buyon Qirg'iziston bu jonivorlarning soni kamayishini to'xtatishga muvaffaq bo'ldi. Ko'pgina davlatlarda tog' qoploni davlat himoyasida bo'lishiga qaramay, joylarda bu qonunchilik sust amalga oshiriladi. Oqibatda tog' qoplonlari brakonyerlarga o'lja bo'lmoqda. Ayni paytda yovvoyi tabiatda 4 dan 6,5 mingtagacha tog' qoploni yashaydi. Varraklar endilikda shunchaki ko'ngilxushlik emas, balki tez orada ular bizni elektr energiyasi bilan ta'minlashi mumkin, deyishmoqda Shotlandiyaning Kite Power Systems kompaniyasi mutaxassislari. Mana bu uchish maydonida ular yangi texnologiyani sinovdan o'tkazishmoqda. Ular yaratgan elektrostansiya 2 katta varrakka mahkamlangan generatordan iborat. Ulardan biri shamolda 450 metr balandlikkacha ko'tarilib, g'altakdagi kabelni chuvatib yozadi. U esa o'z navbatida energiya ishlab chiqaradigan generatorning valini aylantiradi. Ikkinchi varrak birinchisidan qarama-qarshi fazada bo'ladi. Shu tariqa elektr ishlab chiqarish jarayoni to'xtovsiz bo'ladi. Ixtirochilarning aytishicha, ushbu texnologiya yana bir necha yildan keyin bozorda paydo bo'lishi mumkin. 2 varakdan iborat bu kabi mini elektrostansiyaning bittasi 3 megavatga yaqin energiya ishlab chiqarishi mumkin. Bu esa taxminan 3000 ta uyni ta'minlash uchun yetarlidir. Shamol turbina generatorlari bilan solishtirganda, bunisining hajmi ancha kichik. Uni boshqa joyga ko'chirish ham osonroq. Bu esa provardida elektr energiyasining qiymati pasayishiga olib keladi. Muhandislar kelajakda bunday
электр станциялар жойлашган майдонлар барпо қилишга умид қилишмоқда. Бу технология билан ҳозирданоқ бир неча йирик компаниялар қизиқиб қолди. Ҳозир мутахассислар ва рекларнинг ишлаш муддатини камида 4 йилга ошириш устида иш олиб боришмоқда. Теннис бойынша АҚШ ochiq чемпионатының амалдагы чемпионы Анжелика Кербер бу йилги мусобақаны ilk давродаёк якунлайдиган бўлди. 6-чи рақамда сараланган Кербер WTA рейтинги 46-чи погонасида келаётган япониялик Наоми Осакага имкониятни бой берди. 1 соат 4 дақиқа давом этган учрашув 6-3, 6-1 ҳисобида Осаканинг ғалабаси билан якунланди. Ўйин давомида Кербер 5та қўш хато қайд этди. Унинг рақиби эса 6 брейк пойнтдан 4тасини ютуб олди. АҚШ ochiq чемпионатының еркеклер орасындагы бахсларда хам етекчи теннисчилер иштирокларын бошлашты. Дүньяның 1-чи ракамлы ракеткасы Рафаэл Надал ilk давраде сербиялык Душан Лайовичны 7-6, 6-2, 6-2 хисобыда мәгълүб этти. Учрашуу 2 саат 16 дакыйка давам этти. Бу вакыт ичиде испаниялык 5 маротаба эйс амалга ашырды ва 5та кош хатога жол койду. Бундан ташкары Рафаэл Надал 11та брейк пойнттан 6тасын ютуп алды. 31 жаштык теннисчинин кейинги боскучтагы ракиби Таро Даниэл Томми Пол учрашуу ғалыбы болады. Hozircha sizlar uchun tayyorlagan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Dasturimizning kelgusi sonlarida ko'rishguncha, xayr.